Assalomu alaykum hammaga, hurmatli obunachilar, hurmatli yurtdoshlar. Sizlar bilan har doimgidek men Sunnat videoslar. Bugun haftaning yakshanba kuni biz Toshkent Sergeli mashina bozoridamiz. Nexia 1, Nexia 2 lardan ko'proq Nexia 1 dan bo'ldi. O'sha egasi ruxsat berganlardan tushirdik do'stlar. Qo'ldan kelgancha kanalimizga obuna bo'lmasdan kuzatayotganlar. Kanalımızda abone olup bu işiyle sorup kalardık. Kolda yenice çürdük. Hatta o kemçikler olsa Mingor uzun sorayımız. Bu taraf İnamarka. İnamarka'da nam çürüğümüz mü yok mu? Kementere yazıyla Kingi Bazar. Belki İnamarka koyu vararınız dostlar. Hamaga rahmat. Videonu başladı. Hop obunachilar Nexia 1 so'raganlar uchun qora buferlisidan ayniqsa ko'pchilik so'rashadi va yozishadi. 2006-yil ishlab chiqarilgan Nexia 1 avtomobil. Hop motor qismlarini ko'rishlar mumkin. Gazlarda 5 kondisioner. Tabrikka xolos motor holatlari. Ishi yo'qmi aka motorida? Rasotlar. Xadoyi qilish kerak-a. 400 minlik ishi bor ekan xadoyida. Probek qancha bo'ldi? 170 ming. 170 ming. Xo'p, balonimiz holatlari bo'lishi mumkin. Kraskasi qanday? Ikkita krillo da. 1800 bo'lsa, mana chunki. Xo'p, Nexia 2 rulda magnetofon. Tablolar Nexia 2-niki. Xo'p, tom qismlarini ko'rishingiz mumkin va luklarni ham ko'rishingiz mumkin o'rtoqlar. Luklar ham qo'yib yuborishga. Nima deyapti mamma? Xo'p, zapaska. Gaz balon shunkala yo'q. 5100 so'rayapsiz aka. Bozor nechchi qildi? Hali qilishmadi. Hali qilishmadi. Mo'ljal nechchi pul? 48 bo'lsa berib yuboraman. 48 bo'lsa oxira berib yuborasiz. Do'stlar 4800 variant yo'li qanday? Bormi? Naqd. Tirikchilikmi yo o'zingiznikimi? O'zimniki. O'zingizniki. Mashina qayerda? Chilonzorda mashinasi. Probiklari va telefon nomerlari do'stlar 4800 oxiri bo'ladigan narxi faqat naqdga. Variant yo'llari yo'q. Qiziquvchilar aloqaga chiqarasizlar. O'rtoqlar bir joydan 3ta qora buferlisdan Nexia 1 so'raganlar uchun mana 2006-yil kraska qayerda dedingiz aka? Kirillo. Faqat kirillo, ha? Qolgan joy? Kalinka qilingan, zanglagan uchun. Kalinka zanglagan uchun. Xadoy motorlarda rasod? Yo'q. Yo'q-a? Probi qancha bo'ldi buni? 196 ming. Gazi? Gazi bor. Gazi bor. 100 tali gaz. Narxi nechchi bo'l aka buni? 7000 so'raldi. 7000 so'ralyapti. Kelishtirib beringlar. Bunisichi? 2003 aka. 3 bu. Aha. 195 ming yurgan. Qovdan past kraska sepilgan, sujet qilingan. Metan gazi bor. Xadoy. 5000 so'raymiz. Xadoylar chetki. Xadoy, motor, zora. 5000 qancha dedingiz? 5300. Bozor nechchi qildi o'zi bunisini? Hali narxi. Hali qilishmadi. Kelishtirib berasiz. Kelishtirib beraman. Variant yo'li qanday? Variant faqat naqd. Faqat naqd. Tirikchiligi? O'zining. O'zingizniki. Nomeringizni ayting, ishlaydigan. 99li 833 07 47. Do'stlar, aloqaga chiqsam ham ishlarini bitta endi ko'rsatib o'tamiz. Xo'p, mana eshik afshikli qismlarini ko'rishlar mumkin. Poliklar tashalgan, chexollar kiydirilgan. Rulla, jentra. Xullas, salon holatlari. Yaxshi. Shunkalar yo'q. Ochilmadi mana. Yaxshi deb
gazlarımız bor. Motor sons? Donus motoru. İkalasi ham donus. Xo'p, buni ko'rsatamiz bitta ichlarini. Salon qismini ko'rishingiz mumkin. Rulik chexollar qo'yishmagan. Mana salonning holatlari. Rul, tablo, magnetofon. Qana buni. Hop. Mana gazlari. 5500 so'ram. Kreskelari. Qachon bunda? 4 ta eshigida shumka bor ekan. Hop, biz kondisioner gazlari bilan 5300. Qiziqqanlar aloqaga chiqasizlar, faqat naqdga. Variant kredit unaqa joyi yo'q do'stlar, qiziq bo'lsa nomerlarga aloqaga chiqasizlar. 33lik. Xo'p, yana bir marta qaytarib o'taman. Yo'q. 99lik 833 0747 raqamiga aloqaga chiqasizlar do'stlar. Kimga qiziq bo'lsa biz davom etamiz. Yana Nexia 1 so'raganlar uchun yana qora buferlisidan Nexia 1 avtomobil 2008 kapotda oldida xullas 3 ta 4 ta joyiga kraskasi bor ekan. 389 dediniz mi? 385. 385. Hop. Ana nimasiga 2 ga kelib qolgan ekan. Xullas. Qayerdan ochiladi mana? Ochilmadi. Luklar qo'yishgan, shunkalar bo'lgan. Kondisioner faqat gazi yo'q ekan, benzinda ekan. Nega gap yo'q? Balonimiz holatlarini ko'rishingiz mumkin. Balon holatlari ham yaxshi holatda. Zapaska. Shuna chiqib o'chirib qo'y. Narxini qancha aytayapsiz aka buni? 6000. Bozor nechchi so'radi? Hali bozor so'ramadi. So'ramadi. O'tib berasiz-a 6 ming. Tirikchiligimi yo o'zidikimi? O'zlari mashina. O'zidiki. Benzin yurgan ekan hali. Gaz qo'yilganmi yo'qmi? Nima qo'yilgan? O'zi qo'yilmagan ekan. Shunkasi bormi? Eshigida bor ekan. Luklari bor. Luklari ham bor ekan. Hadoi motori qanday? Olgan odam rasvot qilib qolmaydimi keyin? Yo'q, mana xudo xolasi. Yuradi. Nomeringizni aytinglar, ishlaydigan. Toqsonli, 90lik 397 47 77 raqamiga aloqaga chiqasizlar, faqat naqdga. Variant yo'q ekan do'stlar. Qiziqqanlar bo'lsa telefon qilasizlar, benzinda yurgan Nexia 1 mashinamiz. Sal cho'ktirilganmi aka? Sal cho'ktirilgan ekan, mana ko'rishlar mumkin. Qiziqqanlar aloqaga chiqasizlar.